Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun Yuqori Chirchiq bozoridamiz, Katta bozorda. 9-mart 2025-yil. Bozor ko'pchiliklar so'rayapti. Chirchiq bozorining orqa tomonida, temir yo'lni yonida joylashgan, tovuq bozori yonida. Обзор imizni boshladik mana, xudo xohlasa. Qoradumbakilaring qanchadan? Parmi o'zi yo yoshli? Par ha o'zi. Pariga 200 mi? Ha. Bularingchi? Pokistonlar. Ha, Pokistonlaring qanchadan? Bular ham 100 parmi bularing? Parmi yo par emasmi ular? Par, Parmi? Одногнездка maniki. Ha, u sanikimi Pokistonlar? Ha, yaxshi. Одногнездка. Ana 10-chini bolalari. Yaxshi. Bu kimniki ekan? Dilshod qani, o'zi qochib ketadi. Duxshubiylar bo'lganda shu yerda bo'ladi. Hozir обязательно qiladi. Qani? Xo'roz kirib ketdi. Buni qanchadan deyapti Farin aka, Dilshod? Endi ko'rinib turibdi narx, ha? 100 mingda, ya плюс минус. Ha, 100da so'raydi, bari 100 so'raydi. Ya'ni kelishib olaveradi. Jiyan tovuq. Ha? Buni как пепельный mi? Ha? Ha? Qora uddi. Nari? Qancha buning komil? 500. 500. Bunisichi modami? Yo'q. Nari bu ham? Hammasi nar. Ha. Qancha bu? 400. Oqimizchi? 300. Nari bu ham? Ha, kalalar chiroyli. Штука lari yaxshi. Bozoringni bersin. O, Farin aka, chiroylilar qani, bir reklama. Nari buningiz aka? Ko'zlari. Paypoqlari ham yaxshi mana. 1 million so'rayapsizmi aka? Farin aka, siz nomeringizni bering-da, oladigan odam bor. Qayerda aytavering? 98 368 00 50. Mana Novat Shubatga ota-ona duxchuliylardan chiqqan. Toza. Qorapat ekan mana, kim bo'ldi mana oldi qorapat ham. Olib bering unisini aka. Bu ham toza duxchuliylardan chiqqan. Вообще. Ha, narmi odam bu. Narda nar. Har sport Paypoqlar har bo'lishga Paypoqlar ham yomon emas, ana qirqilgan chiqib. Обрез lari ham yomon emas. Chiroyli. Qancha dedingiz buni aka? Buni 600 dollar. 600 ming. Kelishsa bo'ladi. Kelishsa Qayerdan? Beradi. Bizdanmi? Ha. Santoridan chiqib ketdi. Mana Mana bu modami, narmi? Nar bu ham, ha? Bo'ladi. Chiroyli, kallalar chiroyli. Chiroyli ekan. Yosh katta, yosh. Yo'q. Narmi, modam so'rayapti. Nar ekan. Ana moda. Mana moda. Bunisi как sherxozda? Sherxo'z. Sherxo'z. Ko'zlarini ol, yaqin ko'zlarini. Chiroyli. Ana narigi Gulbadam mana bilan par sherxo'z bilan. Navbat ham qora par. Ko'kraklar mana ham bor uni. Chiroyli. Bozoringizni bersin aka. Bularchi? Turkmanlar. Turkmanlar hammasi o'yinchilar. Ustoq degan. O'yinchi. Donasi qanchadan? Qanchadan? 50 dan beraman. 50 dan. Chiroyli ekan. Yaqin. Yuklari ham cho'p turibdi. Sog'lom. Bozoringiz bersin aka. Aka, siznikimi bu? Так. Navbat qancha aka? Nasachobi. 300 ha? Narmi deyman ha? Ha. Bu qopqonchi гладкий. O'zim oldim. Oldingizmi aka? Yaxshi. Bunimiz qopqonmi, chinnimi? Qopqonda endi. Xudo xohlasa, bir tullab olsa. Narmi, modami? Nar. Qancha bu? 500. 500. Yaxshi. Стойка lari ham yaxshi, qarang. Chiroyli turibdi. Yaxshi. Reklama qilganlarim yo'qmi? Bir narsa deyaptilar. Maqtaning endi bu chiroyli kaptarlari. Tasmalar qanchadan? 100dan so'rayapti. 100 mi? Ha, yaxshi. Pari bormi bu yerda? Mana parmi? Yo yo'qmi? Без пар. Pari, ana. Pari 200 a грубо. Ana. Bularchi? 100 mingdan oldim, turkmenlar. Turkmenlar. Eronlar. Ha, Eronlarni. Uddichi гладкий mi, paypavonmi? Sizida. Ha, 100 ming ana. Bakinchi mana. 100 mingdan so'rayapti. Ha, ana. Qoradim ham shu. Yaxshi. Qoradim крупный. Bozoringiz bo'lsin. Ana novatlar. Buni egasi ketib qoldi yo'q. Novat qancha yotidi? 300 ming donasi. Ha. 600 ming. Ha. Gulsanlar, a? Qopqonni bilmadingizmi? Voy, men shuni qiziquvdim. Qopqon ham 300 deyapti. 300 mi? Ha. Pastroq. Uxlamaydi. Chiroyli tushadi kinoga. Qo'polni ham papag'i yomon emas. Нормально. Молодец. Ha, Dushanbeda gulsanlar chiroyli 2,5 million dedi, qo'y. Dushanbe gulsanlar 2,5 million. Balani 2,5 milliondan pastga qarabdi endi. Ko'r tomondan olmaydi-da. Sen shedriysan, bilaman. Bu gulsaring qancha? 300 ming. 300 ming. Bunisichi? Bu 400 ming. Ha, kishmish deymizmi nima deymiz? Ha, sho'x malades, sho'x. Ha, uylanaman deyapti-da. Chublari yaxshi ekan. Chublari yaxshi. Chiroyli. Ko'rinyaptimi? Chub nimalar, paypoqlari ham yaxshi. Ushagin bittasini nima? Yomon emas. Qancha deding buni? 400 so'rayapti. Paypoqlar ham yaxshi. Nari? Uylanaman. Gulsaring qancha? Kishmishmi buni Gulsar? 50 ming. 50 ming. Ha, bu. Bu qaysi zotdan buni? Chayka bo'lib, chayka emas, chiroyli ekan. Buxarskiy. Chiroyli ekan. Qancha shu Buxarskiy? 150 ming deyapsiz mana. Bularchi juvonalar, uskunlar. 150 pariga. Mana bu juk nima? Turkmanmi? Qancha uning? 50 ga berib yuboraman. 50 ga. Shu mana Buxarskiy chiroyli ekan. Mayli. Rangimiz kuran deymizmi shuni? Kuranda, kuran deymiz. Ham turkmanlar siz aytgan, ana hammasi juvonalar. Ko'z tegmasin, bolalabdi-da xudo xohlasa, ko'paysin. Qanchadan shunda bular? Donasi 50 dan. 50 dan ana. Uchib o'ynaydiganlar bular. Ha, bilaman, sen kattalaring yaxshi. Ha, Kalkan o'yini уже to'liq chiroyli. Ko'rasiz. Bozorlar. Manga gavkada. Hormanglar. Ushqin aka, yaxshimisiz aka? Ko'rsatolsa bo'ladimi aka? Ro'yan qancha ekan? Narmi modam sanikimi? Narmi modam ro'yan? Ha? Moda. Buningchi? Qanchadan narxlari? 50 ming so'rasam, ha. Yaxshi, bozorlar. Chiroyli kaptarlar. Ana bir chiroyli kaptarlar, odamlar. Chiroyli. Tur. Chiroyli tur. Qaysi birini olib reklama qilamiz? Chindan. Bu kim aka? Kuran oğlum, Kuran. Chiroyli, tumshuqlari ham chiroyli mana. Chapki deydi, beki deydi mana. Chublari ham yaxshi. Linka ketyaptimi nimada? Yo'q. Ha. Modami narmi bunisi? Nari? Qatorlar ham yaxshi o'syapti. Chiroyli. Gulbodomlar qancha edi? 200, bu 1 million, 1 million. Ha. Bu 200 dollarmi? 1 milliondan bular. Ko'zlarini chiroyli mana. Shu bir ko'rsatmoqchi o'zini mana. Chiroyli. Ko'rindimi? Mana turkmanlar. Kimdan turkmanlar? Turkmenda. Qanchadan? Ha, 35. Ana. Arzon. 35 ming. Подписать deysiz-a? Ana. Тоже свой огород. Летуны игровые же они. Bu siznikimi bu? Bu kosonmi? Просто koson. Ha, у меня тоже косаны есть. Игра есть? У меня три косана, один так сильно играет, два слабовато. Это молодой. А, и почем такой коса? 50 mingdan. Остальные gulbadam? Все по 50, да? Я qoyili. Qimmat sotmaysiz, да, своего молодец, брат. А свойские цены. Kosa modami, голубка? Moda. Mana 50 mingdan zo'r. Gulbadam ham chiroyli ekan, ha? Да. Chiroyli ekan. Mana tasmalar sizdan. Qanchadan tasmalarimiz? Pariga qancha olsak? Qanchadan deyapsiz pari qancha? 150 deyapmi? Pariga ham donasiga ham. Pariga arzon. Uchish o'yinlari bor. 150 ga arzon. Chiroyli katta. Ha? Mana moda ko'rinib turibdi bunisi. Mana. Chiroyli par ekan. Bozoringizni bersin. Bular turkmanlar bo'lsa kerak. Turkmanlarmi aka? Sizdanmi? Turkmanmi? Gulsar, turkman. Qanchadan gulsar bular? Все по 50. Manaqmi bu? Manaq тоже 50, да? 100, ha? Manaq moda вроде, samka. Narmi? Ko'rinishim bo'yicha. Nar. Bozoringizni bersin, bir. Ikkalasiga 100 ming bering. Sizlardanmi yigitlar? Sizlarda qanchadan ekan turkmanlar? 100 mingdan. Bakinlarchi? 100 ming. Qopqonlarchi? 100 mingdan. Qo'yil hammasi 100 mingdan. Mana qopqonlar zo'r ekan, paypog'i ham katta. Yaxshi ekan paypoq. Qo'y. Paypoqlarni qara, katta-katta. 100 mingdan zo'r. Kelishishi ham bor-a, teng bu. Mana paypoq katta. Ha? Mana bu nar narigi modadir, ha? Nar, okey, mana moda. Mana bu ikkalasi nari. O moda. Ha. Bozorga bersin. Bu kimdan? Mana narxini aytsam, ya'ni siqilmas. Boqamiz kaptar-ku. Nima qilsin? 50 mingdan hammasi. Ana. O'ptim ekan 50 mingdan. Любой narisi. Xohlagan tom. Mana o'zgacha rang ekan, ana Qur'onlarga o'xshagan. Bitida endi. Malla so'shdi endi. Bu kimniki ekan? Bu kimniki? Baxtiyor aka? Pattasini beringlar, pattasini. Aşağıdan Pattasini beringlar, sizlar. pattasimi? Sen yig'ib chiqishing kerak. Nima qilibsan shu paytgacha? Sandaka yordamchidan. Sira dares qilamiz. Pattasini beringlar. Shiykalar chiroyli. Qizil paypoq bor ekan. So'shlar bor. Mana eski. Ya o'xtab saniki, omon bo'lma. O'zing yo'qsan, kaptarlaringni reklama qilib yuboryapmiz. Mana bu qanchadan nimalari? Juklar. Mana bu lisilokman. Qo'ri 100, 100 turkman 100. Sheykachi Sheyka 50. 50 va bakillachi. Mana bu yoshmi, juvonami, peshkuni qanchadan? 30. Bunisichi? 150. 150 yana. Qizildum. Yaxshi. Bu ha? Ha. Pari yo'qmi uni? Qara ketdi. Ana shunisi Chimkentga qarab qaytib ketdi. SMS yuborib qaytib kelsin. Bular kimdan ekan? Tasmalar. Tasma. Ha, bu qopqon bo'ladi-da, qorapat. Qopqon bor. Narxlari sizdami aka? Narxi 150 ming. 150. Tasmalari 150 ming. 150 dan ha. Chiroyli. Chiroyli, chiroyli. Mana qopqon вообще chiroyli qorapat, qarang. Yo'q. Narxiga 150 ga zo'r-ku. 150 dedingizmi? Baxtiyor aka? Mana. Kelishadigan joyi ham bor ozgina. To'g'ri kelsa sotamiz. Mana. Beroq qo'ying. Mana. Mana duxshubingiz qancha aka? Choka 300 ming. Modami? Moda, nar bu. Nar, ha bu? Nar bo'ladi. Ha, sizniki uddiy oq. 100 ming. 100. Sochlarchi? So'chlar 300 ming. Nar moda. Donasimi 300 ming? Qari. Pari 300 ming, ha? Nar Ha, chiroyli ekan. Mana bu oq soch. Oq soch. Soch, mana qora soch, chiroyli, chiroyli. Gap yo'q. Baxtiyor aka bozoringiz bo'lsin ekan. Ha. Xuddi o'yinchi. Da, o'yini ham boradi endi bu. Ha, ha. Tayyor. Da, da. Yaxshi, bozoringiz bo'lsin. Qaysini? Sochlarimi? Qanchada? Ana. Nar moda. Chiroyli kattalaringizni reklama qiling aka. Mana ko'ringlar. Duxshubidan boshlang. Boshlang. Oyoq, razmer. Ko'rsanglar. Ko'rsanglar o'yinchi bor. Ha, ha, chiroyli. Nar, ha? Nar. Nar. Gulsarlarchi? Mana moda. Mana, qancha gulsar? Qariga 700 won. Mana. Duxshubi qancha dedingiz? 300. 300 ana. Mana fermer o'yinimdan. Ha, ha. 300 ming kalla ham chiroyli ekan. To'g'ri kelsa 200 ming. Yaxshi. 700 ming bari? Mana bu yoqda ham bir par. Ha, sochlari? Aprelda. Qancha bu pari sochlari? 700 bu yoq. 700 ha? Pari ikkalasi. O'zi tuxumga boradi bu. Ha, bu tayyor bular. Ha, ko'rinib turibdi, yosh emas, normal. Как раз. Yo'q, yo'q. Bozoringizni bo'lsin, Javzal aka. Chiroyli.